Birinci savolim quyidagicha berilgan, sizlarda rasm berilgan, mana shu rasmni deyarli o'xshatishga harakat qildim. Demak, bir tomonidan 4, ikkinchi tomonidan 1 chiqib ketadi degan. Bir tomonidan 5 kirib, ikkinchi tomonidan 2 chiqib ketadi degan. Demak, mana shunaqa tarzda davom etyapti. Biz bu yerda qonuniyat topishimiz kerak bo'ladi. Demak, qonuniyat shundaki, birinchi kirgan tomonidan o'rtadagi mana bu mashina 3 ayirib, keyingi tomondan chiqarib yuboryapti. Demak, qolganlardan xuddi shunday. 4 dan 3 ayirsak 1 chiqib ketyapti. 5 dan 3 ayirsak 2 chiqib ketyapti. 6 dan 3 ayirsak 3 chiqib ketyapti. 7 dan 3 ayirsak 4 chiqib ketyapti. Demak, qonuniyat minus 3. Demak, bu D javobda berilgan. İkinci savolimiz quyidagicha berilgan, quyidagicha ketma-ketlik berilgan, faqat sizlarda ketma-ketlik davom ettirilgan. Mana shu ketma-ketlikda tugagan joydan keyingi koptok nima? Mana shuni topishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda mana shunday ketma-ketlik bo'ladi. Birinchisida regbi to'pi, keyingisida basketbol to'pi, keyin tennis to'pi, keyin futbol to'pi. Xuddi shunday davom etib ketaveradi. 8-o'rindagisi bu turibdi sizlarda. 8-o'rinda aynan futbol to'pi bo'ladi. Demak, bu javob B variantda ko'rsatilgan. 3-chi savolimiz quyidagicha berilgan. Gulnora -4 qonuniyatini qo'llagan holatda ketma-ketlik tuzgan ekan. Mana shu ketma-ketlikni javoblar orasidan topishimiz kerak bo'ladi. Demak, aynan bu A javobdagi ketma-ketlik bo'ladi. Sababi bu yerda 24 dan 4 ni ayiradigan bo'lsak, 20 chiqyapti. 20 dan 4 ni ayiradigan bo'lsak, 16 chiqyapti. 16 dan 4 ni ayiradigan bo'lsak, 12 chiqyapti. Demak, qonuniyat tushdi. Demak, javobimiz A ekan. 4-chi misolimiz quyidagicha berilgan. Hasan bilan Husan bitta o'yin o'ynayotgan ekan. Hasan son aytadi, Husan esa qandaydir qonuniyat qo'llagan holatda sonni yana qaytib aytadi unga. Demak, bu yerda qonuniyat biz qonuniyat topishimiz kerak savol bo'yicha. Jadval berilgan, Hasan aytgan sonlar, Husan aytgan sonlar. Demak, Hasan 1 ni aytganda Husan 3 ni aytgan ekan. Hasan 4 ni aytganda Husan 2 ni 6 ni aytgan ekan. Hasan 7 ni aytganda Husan 9 ni aytgan ekan va hokazo davom etgan. Ahamiyat beradigan bo'lsangiz, 1 ni aytganda 2 ni qo'shib 3 aytyapti. 4 ni aytganda 2 ni qo'shib 6 ni aytyapti. 7 ni aytganda 2 ni qo'shib 9 chiqaryapti. Ya'ni aytyapti Husan. 11 ni aytganda esa 2 ni qo'shsa 13, ya'ni 13 ni qaytarib aytyapti. 12 ga 2 ni qo'shib 14 ni aytyapti Husan. Demak, qonuniyat hammasida 2 ni qo'shib boryapti. Demak, bu javob D variantida ko'rsatilgan ekan, javob D. Beşinci savolimiz quyidagicha berilgan, minglar, yuzlar, onlar, birlar. Mana shu jadval asosida biz sonni aytib berishimiz kerak bo'ladi. Demak, to'rxonaning sonligi aniq. Demak, minglar xonasida 2 ta belgi turganligi uchun 2, yuzlar xonasida 3 ta belgi turganligi uchun 3, onlar xonasida 5 ta belgi turganligi uchun aynan 5. Birlar xonasi esa 4. Demak, bu yerda 2354 degan son chiqyapti. Bu esa javoblar orasida C variantda turibdi. 6-chi savolimiz quyidagicha berilgan. Demak, quyidagi javoblarning qaysi biri o'nlar xonasidagi raqami 4 dan katta? Mana shuni topishimiz kerak bo'ladi. Aynan B javobdagi 2364 sonidagi o'nlar xonasidagi raqami 4 dan katta bo'lib turibdi. Qolganlariga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, 4 dan kichkina. Demak, javobimiz B ekan. 7-chi savolimiz quyidagicha berilgan. Demak, biz 3571 ga teng bo'lgan javobni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Bu esa C javobda ko'rsatilgan. Aynan mana bu ifodani yig'indisini hisoblaydigan bo'lsak 3571 bo'lyapti. Buni boshqacha ko'rinishda ham bilib olishimiz mumkin. 3571 ni aynan xona birliklari ko'rinishida yig'indisini ko'rsatib berilgan. Demak, javobimiz C ekan. 8-chi savolimiz quyidagicha berilgan. Biz sonlarni taqqoslashimiz kerak ekan. 120 kattami, 152. Albatta bu yerda 152 katta. Demak, 152 ni kattaligini ifodalab turuvchi belgi esa mana bu belgi, bu belgi esa A variantda ko'rsatilgan. Demak, javobimiz A. 10-chi savolimiz quyidagicha berilgan. Demak, Sarvarning do'konida 329 ta qalam, 704 ta daftar va 1058 ta ruchka bor ekan. Bizdan so'ralgan narsa esa do'konda jami nechta mahsulot bor. Demak, bu yerda hisoblaydigan bo'lsak, jami 2091 ta mahsulot borligi ko'rinib turibdi. Demak, bularni hammasini qo'shganda 2091 chiqyapti. Demak, javobimiz D variantda ko'rsatilgan. 11-chi savolimiz quyidagicha berilgan. Demak, bugun Kominani do'konida 283 ta pishirig'idan 146 tasi sotilibdi. Undan qolgan pishiriqlarini, ya'ni mana shu sotilgandan keyin qolgan pishiriqlarini o'nlar xonasigacha yaxlitlashimiz kerak bo'ladi. Bizdan so'ralgan narsa shu. Buning uchun biz
283'ten 146'ni ayırışımız kerak bo'ladi. Ayirganimizda esa 137 soni hosil bo'lyapti. Demak, bu yerda o'nlar xonasidagi raqam 3 bo'lyapti. Demak, 137'mizni 130 va 140 orasida deb olamiz. Shunda 130 bilan 140 orasida deydigan bo'lsak, bu yerdan qaysi biriga yaqin bo'lsa, shunga taxminan teng deb olamiz. 137'miz 140 ga yaqin, shuning uchun 137'ni 140 ga taxminan teng deb olamiz. Shunda bu B variantda ko'rsatilgan. Demak, javobimiz B. 12-chi savolimiz quyidagi chiqilgan, biz noma'lumning qiymatini topishimiz kerak ekan. Aynan mana shu tenglama deb olsangiz bo'ladi. Demak, 93'ten aynan mana shu noma'lumni ayirganda 68 hosil bo'libdi. Demak, biz mana shu noma'lumni topishimiz uchun 93'ten 68 ni ayirishimiz kifoya. 93'ten 68 ni ayiradigan bo'lsak 25 hosil bo'lyapti. Demak, bu nima degani? 93'ten 25 ni ayirsak 68 hosil bo'ladi degani. Bu A variantda ko'rsatilgan ekan. Javobimiz esa A. On üçüncü misalımız quyidagi berilgan. Quyidagi javoblardan qaysi biri onlar xonasigacha yaxlitlangan. Demak, onlar xonasiga yaxlitlangan sonimiz har doim birlar xonasi 0 ga aylanadi. Demak, javobimiz aynan D variantdagi 60 soni bo'ladi. Sababi bu yerda birlar xonasi 0 ga teng. Demak, javobimiz D ekan. 14-chi savolimiz mana shu sonli ifodani biz hisoblashimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi navbatda qavs ichidagi ifodani hisoblab olishimiz kerak bo'ladi. Qavs ichida esa 600 minus 130 ko'paytirilgan 4 turibdi. Birinchi navbatda ko'paytirishni bajaramiz bu yerda. Shunda 130 4 ga ko'paytiradigan bo'lsak 520, 600 dan esa 520 ni ayiradigan bo'lsak 80 chiqyapti. Demak, biz qavsni ifodani bajarib bo'ldik. Endi 80 ni biz 10 ga bo'lib 907 ni ayirsak bo'ldi. Demak, 80 ni 10 ga bo'ladigan bo'lsak bizda 8 chiqyapti. 907 dan 8 ni ayiradigan bo'lsak 8999 chiqdi. Demak, javob C variantda ko'rsatilgan. 15-chi savolimiz quyidagicha bo'lgan. 648 ning 3 taqsim 6 qismini topishimiz kerak ekan. Buning uchun biz aynan mana bu kasr qismini qisqartirib olamiz. 3 taqsim 6 ni qisqartiradigan bo'lsak, 1 taqsim 2 qolyapti. Demak, 648 ning 1 taqsim 2 qismini topadigan bo'lsak, 648 ni 2 ga bo'lishimiz kifoya. Shunda 648 ni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 324 soni hosil bo'ladi. Demak, bu javob B variantda ko'rsatilgan. 16-chi savolimiz quyidagicha bo'lgan. To'g'ri to'rtburchakning ikki tomoni berilgan, ya'ni 6 va 7. Mana shuning yuzini hisoblashimiz kerak ekan. To'g'ri to'rtburchakning yuzi esa tomonlarning ko'paytmasiga teng. Demak, bu yerda 6 ko'paytirilgan 7 bo'ladi. Shunda yuzasi 42 sm kvadrat chiqadi. 42 sm kvadrat esa C variantda ko'rsatilgan. Demak, javobimiz C. 17-chi savolimiz quyidagicha bo'lgan. Aynan mana bu yulduzchani o'rniga qaysi raqamni qo'yadigan bo'lsak, tenglik o'rinli bo'ladi. Buning uchun biz buni yulduzchani raqam qo'ymasdan turib teskari amal orqali topamiz. 4980 ga 2855 ni qo'shganimizda bu chiqishi kerak bo'ladi. Demak, bu ikkalasini qo'shadigan bo'lsak 7835 hosil bo'lyapti. Yulduzchani o'rnida 8 raqami turgan ekan. Demak, biz yulduzchani o'rniga 8 ni qo'yib 7835 ni 2855 ni ayiradigan bo'lsak 4980 chiqar ekan. Demak, javobimiz 8. 8 esa D variantda ko'rsatilgan. 18-chi savolimiz quyidagicha berilgan. Sevara 15 minutda 15 ta sharni shira olar ekan. Marjon esa undan 2 barobar ko'p sharni shira olar ekan aynan shu vaqtda. Demak, biz bu yerda 1 minutda nechta shar shirishni topib olamiz? Shunda Sevara 15 minutda 15 ta shar shirsa, 1 minutda bitta shar shira oladi degani, ya'ni teng taqsimlaydigan bo'lsak. Marjon esa undan 2 barobar ko'p deganligi uchun 2 ta bo'ladi. 1 minutda 2 ta. 30 sekundda bitta shar shirgan bo'ldi. Bizdan so'ralgan narsa esa 1 kun davomida nechta shar shira oladi birgalikda. Mana shuni topishimiz kerak. Demak, 24 soatni keling minutga aylantirib olamiz. Minutga aylantirish uchun esa 60 ga ko'paytiramiz. 24 ni 60 ga ko'paytiradigan bo'lsak 1440 minut hosil bo'ladi. Demak, birgalikda deganligi uchun 1 minutda bu bitta, bu ikkita shirganligi uchun jami 3ta shar shira oladi. Shunda 1440 ni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak 4320 ta shar shira olar ekan. Bu javob esa A variantda ko'rsatilgan. 19-chi savolimiz quyidagicha berilgan. Demak, bizda mana shu ifodani hisoblashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda ayirishni birinchi bajarib, keyin qo'shsak bizga osonroq bo'ladi.
Ayrıca bulsak 1956'dan 956'dan 1000 soğan hasıl bölüyordu. Bunu 6642'ye koşa diyen bulsak 7642 soğan hasıl bölüyordu. Demek bu cevap B variantı kursatılgın eken, demek cevap B. 20. savolimiz quyida yechib berilgan 701060 kilogramni biz tonna va kilogramlarda ifodalashimiz kerak bo'ladi. 1 tonnani 1000 kilogramligini bilgan holatda 1000 ga bo'lamiz. 1000 ga bo'lganda butun qismi 701, qoldiq qismi esa 60 chiqyapti. Butun qismi aynan biz so'ralayotgan tonna qismi, qoldiq esa kilogram bo'ladi. Shunda 701 tonna yo 60 kilogram bo'lyapti. 21. savolimiz quyida yechib berilgan ekan, Otabekda Mironshohdan 2 taga ko'p shahr bor ekan. Agar Mironshohda x deydigan bo'lsak, Otabekda qancha shahr bor? Shuni ifodalashimiz kerak bo'ladi. Demak, Mironshohda x bo'ladigan bo'lsa, Otabekda Mironshohdan 2 ta ko'p bo'lganligi uchun x ga 2 ni qo'shamiz. Aynan Otabekni Mironshohini ifodalab oldik. Aynen bizden şu narsa sorulgan edi, bu esa x plus 2 b cevap turganligi uchun b cevap bo'ladi. 22. savolimiz quyida yechib berilgan, ushbu ko'paytirishni javoblardan qaysi birida to'g'ri ko'paytirilgan shuni topishimiz kerak. Demak, bu yerda 13 ni 10 plus 3 deb oladigan bo'lsa va qavsni ochib yuboradigan bo'lsak, 10 ko'paytirilgan 35 plus 3 ko'paytirilgan 35 ko'rinishiga keladi. Bu ko'rinish esa aynan a javobda bo'lganligi uchun, bizdan so'ralgan narsa esa aynan javoblardan qaysi birida to'g'ri ochilgan deyilgan, shuning uchun a javob bo'ladi. 24. savolimiz quyida yechib berilgan, avtomobil 450 km uchun 30 litr yoqilg'i sarflar ekan. Bizdan so'ralgan narsa esa 51 litr yoqilg'i bo'ladigan bo'lsa qancha kilometr yura oladi? Shuni topishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun biz proporsiya tuzib oldik. 450 km ga 30 litr sarflaydigan bo'lsa, x kilometrga 51 litr sarflaydi. Shunda x ni topadigan bo'lsak, 450 ni 51 ga ko'paytirib, so'ng 30 ga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Shunda kilometr hosil bo'ladi. Shunda x'imiz 765 km bo'lyapti. Ya'ni 51 litr yoqilg'i 765 km'ga teng yetar ekan, to'g'rirog'i. Bu javob esa D variantida ko'rsatilgan. 25. savolimiz quyida yechib berilgan, 15 minus n ni eng katta qiymatini topishimiz kerak bo'ladi. Aynan n ga javoblardan birini qo'ygan holda. Aynan bu yerda 0 ni qo'yadigan bo'lsak, n o'rniga hosil bo'lgan qiymat eng katta bo'ladi qolganlariga nisbatan. Shuning uchun javob n teng 0 da eng katta qiymatga erishadi. Bu javob esa A variantida ko'rsatilgan. 26. savolimiz quyida yechib berilgan, ya'ni sizlarda so'z ko'rinishida berilgan 24 million 463.9 deyilgan. Biz mana shuni raqamlarda ifodalashimiz kerak bo'ladi. U esa aynan mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Bu javob esa, ya'ni bu sonimiz esa A variantida ko'rsatilgan. 27. savolimiz quyida yechib berilgan, tomonlari 13, 12, 15 cm bo'lgan uchburchakning perimetrini topishimiz kerak bo'ladi. Perimetr esa ularning tomonlarining yig'indisiga teng. Perimetrni hisoblaydigan bo'lsak, 13 ga 12 ni qo'shib va 15 ni qo'shamiz chiqqan javobga. Shunda 40 cm chiqadi. Savolda ahamiyat berilgan bo'lsanglar, desimetrda so'raydi. Nechun biz 1 desimetrni 10 cm deydigan bo'lsak, 40 cm'imiz 4 desimetr bo'ladi. Bu javob esa C variantida ko'rsatilgan. 28. savolimiz quyida yechib berilgan. Demak, 260 qo'shilgan B minusdan 160 ni B ning o'rniga 93 qo'ygan holatda hisoblashimiz kerak ekan. Xo'p, bu yerda keling 160 ni aynan mana bu minus ishorasi bilan B ni plus ishorasi bilan almashtirib qo'yadigan bo'lsak, quyidagicha amal bajargan bo'lamiz. Ya'ni 260 dan 160 dan ayirgan holatda so'ng B ning o'rniga 93 ni qo'yib qo'shamiz. Shunda 260 ga 160 260 dan 160 ni ayiradigan bo'lsak, bizda 100 hosil bo'ladi. 100 ga 93 ni qo'shadigan bo'lsak, 193 hosil bo'ladi. Demak, bu javob C variantida ko'rsatilganligi uchun javob C. 29. savolimiz quyida yechib berilgan. Bizda AB kesma berilgan, uning uzunligi 24 cm ekan. O'rtaga C nuqta qo'yilganda CB kesmani uzunligi 15 cm berilgani, bizdan so'ralgan narsa esa AC kesmani topishimiz kerak bo'ladi. Demak, AC ni topishimiz uchun aynan AB dan CB ni ayirib tashlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 24 dan 15 ni 9 cm chiqyapti. Demak, bu yerda AC ning uzunligi 9 cm ekan, bu javob esa variantda ko'rsatilgan. Shuning uchun ham javob A. 30. savolimiz quyida yechib berilgan, kit akuladan 20 metr uzun ekan. Endi kitning uzunligi 31 metr bo'ladigan bo'lsa, akulaning uzunligini topishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerda kitni o'rniga 31 ni qo'yamiz. Akulaning o'rniga hech narsa qo'ymaymiz, chunki berilmagan, bizda so'ralgan narsa ham aslida shu, unga 20 metrni qo'shishimiz kerak bo'ladi kitning uzunligi chiqishligi uchun.
Akulların uzunligi topish uchun 31 metr, ya'ni kitning uzunligidan 20 ni ayirishimiz kifoya bo'ladi. 31 ni 20 ni ayiradigan bo'lsak 11 hosil bo'lyapti. Ya'ni akulaning uzunligi bizda 11 metrga teng ekan. Bu javob esa C variantida ko'rsatilgan.